xohlagan odamingni yaxshi ko'r. Yo sen yo u baribir tashlab ketadi. Va ish mashita fa innaka mayitun dunyoda xohlaganingcha yasha, baribir dunyodan o'tib ketasan deydi. Qancha turamiz bu yerda? Qancha turamiz hozir? 5 minut turamiz. 10 minut turamiz rasi bo'lsa. Qavmi qarindoshi ham turmaydi, aka ukasi ham mahalla ko'y hech kim turmaydi. Qancha turamiz? Demak, bilaylik, siz bilan men o'lgan kunni ham hech kim turmaydi, birodarlar. Hozir bu kishini biz tashlab ketyapmizmi? Siz bilan meni ham tashlab ketadi. Hech kim turmaydi.